Jonimga tegib ketdingiz, tushundingizmi? San ham meni to'ydirib yubording, xit bo'lib ketdim. Ketaman xohlasangiz. Bor, ket, ketsang qayerqa borasan? E, короче, ketdim. Bor, so'r, nari borsa onangga borasan-da. Rostdan ketib yuboribdi. Yetib oldimikan? Bekor ketyapman-de. Qaytsammikan? E, yo ketaman. Nima deb bahona qilsamikin, a? Zarakchini bahona qilaman-da, yarashib olaman. Zo'r bo'ladi. Voy. Qildilar. Baqirma shallaqqa, zarakchigim so'rab telefon qilyapman. O'lib turganim yo'q, sen telefon qilaman deb. Qilmayman zaratchiga so'rab. Dodir bo'lganingizdan keyin yo'qotasiz. Bekor urishdimmi? Qornim ochib qo'ygandir bo'g'irsog'immi? Mayli. Endi qilsalar yarashib olaman. Men erkak kishiman-u.